Assalomu alaykum sport muxlislari, sport ishqibozlari, sport olam kanalimizga xush kelibsizlar. Biz sizlarga boks bo'yicha Serbiyaning Belgrad shahrida bo'lib o'tayotgan jahon chempionatining yangiliklarini yetkazishda davom etamiz. Do'stlar, ushbu boks oqshomida yana bir bokschimiz, 3-chi jangchimiz hozirgina o'z jangini yakunladi. 163,5 kg'da ishtirok etayotgan bokschimiz Mujibillo Tursunov Yaponiyalik bokschi Taiga Imanaga qarshi ringga ko'tarildi. Ushbu jang hamyurtimiz Mujibillo Tursunov tomonidan g'alaba bilan yakunlandi. Hamyurtimiz Mujibillo Tursunovni g'alabasi bilan tabriklab qolamiz va keyingi janglarga zafar va omadlar tilaymiz. Ma'lumot uchun eslatib o'tamiz do'stlar, bugungi tur oqshomida yana bir bokschimiz ringga ko'tariladi. -75 kg'da ishtirok etayotgan bokschimiz Saidjamshi Jafarov Yaponiyalik bokschi Yuito Marivakiga qarshi ringga ko'tariladi. Jang vaqti Toshkent vaqti bilan 23:30 dan so'ng boshlanadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. Bokschilarimizga zafar va omadlar tilagan holda videoyimizga yakun yasaymiz. Agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, like, podpisatsiya tugmachalarini bosib qo'ying. Bo'lib o'tgan janglarni Telegram kanalimiz orqali kuzatib borishingiz mumkin. Telegram kanalimiz silkasini opisaniyada yozib qoldiraman. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz, keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.